Salom muxlislar. Ushbu video Bollywoodning eng mustahkam va namunali oilalari haqida. To'y bo'lganiga hech qancha bo'lmay ajrashishlar ko'payib ketayotgan bir vaqtda, uzoq yillardan beri baxtiyor hayot kechirib kelayotgan juftliklar sevgisi va sadoqatiga turli vaziyatlarni yenggan Bollywood yulduzlariga qoyil qolmay iloj yo'q. Birinchi Amitabh Bachchan va Jaya Bachchan. Zanjir filmining suratga olish jarayonida tanishgan juftlik 1973 yilda turmush qurgan. Orada turmush o'rtog'ining aktrisa Rekhaga ilakishib qolgani haqida mishmishlar tarqalganiga qaramay, Jaya oilani saqlab qolishga muvaffaq bo'lgan. Bachchanlar bir-biriga bo'lgan munosabatlarni boshqalarga ko'z-ko'z qilishni istamaydi, ammo ularning oilasi mustahkamligiga havas qilsa arziydi. Ikkinchi Shohruxxon va Gauri. Bollywood qiroli bo'lajak rafiqasi unga turmushga chiqishi uchun 6 yil ketidan yurishiga to'g'ri kelgan va shundan keyin juftlik 1991 yilda munosabatlarini nikoh bilan mustahkamlagan. 29 yildan buyon sevib-sevilib yashab kelayotgan juftlikli oiladan boshqalar o'rnak olsa arziydi. 3-chi Rishi Kapoor va Neetu Singh. 1979 yilda turmush qurgan yulduzlarning ikkisi ham o'sha vaqtda mashhur edi. To'ydan keyin juftlikning tez orada ajralib ketishi haqida taxminlar paydo bo'lgan. Lekin yulduzlar buning noto'g'ri ekanini isbotlagan. Ular o'rtasidagi sevgi hayotning achchiq-chuchuk vaziyatlarini yengib o'tishga yordam bergan. Neetu turmushga chiqqanidan keyin karyerasini to'xtatib o'zini oila va farzandlariga baxsh etgan. Keyinroq u Sevgi kecha va bugun filmida eri bilan birga epizod roli ijro qilgan. Rishi va Neetu Kapurlar aktyorning 2020 yilda saraton tufayli olamdan o'tguniga qadar, ya'ni 40 yil baxtli hayot kechirganlar. 4-chi Dilip Kumar va Saira Banu. 53 yildan buyon baxtli turmush kechirib kelayotgan juftlikka qoyil qolsa arziydi. Karyerasining gullab yashnagan vaqtida turmush qurgan yulduzlar oilani hamisha muqaddas deb bilganlar. 5-chi Boni Kapoor va Shridevi. 90-chi yillarning mashhur aktrisalaridan biri bo'lgan Shridevining go'zalligi Boni Kapoorni o'ziga maftun qilgan. Aktyor aktrisaning oila qurishga rozilik berishini 15 yil kutgan. Ular Boni oilali va 2 farzandli bo'lishiga qaramay, oila qurishgan. Juftlik 2018 yilda Shridevining fojiali o'limiga qadar 21 yil baxtli hayot kechirganlar. 6-chi Ajay Devgan va Kajol. 1999 yilda turmush qurgan juftlikning fe'l atvori bir-biridan farq qilardi. Aktyor og'ir bosiq va kamgap, aktrisa bo'lsa kirishimli va sergap bo'lgan. 21 yildan beri baxtli hayot kechirib kelayotgan juftlik bugungi kunda 2 farzandning ota-onasi. 7-chi Dharmendra va Hema Malini. Ko'rkam va Qaysar filmining suratga olish jarayonida Dharmendra va Hema Malini o'rtasida sevgi paydo bo'lgan. Ammo Dharmendraning oilasi va 2 farzandi bo'lgani uchun ham Hema munosabatlarga rozi bo'lmagan. Oradan 10 yil o'tibgina 1980 yilda juftlik turmush qurishga muvaffaq bo'lgan.